3D Сетка представляет. Hammangizga xayrli kech, do'stlar. Bugun sizlar bilan, xudo xolasa, 3D забор larni videolarini ko'rsatishda davom etamiz, do'stlar. Sizlarga afzalroq bo'lishi uchun har bir videomizni ko'rsatib, ma'lumot berib o'tsak, sizlarga tushunarli bo'ladi, do'stlar. Bu yerda ko'rib turgan 3D забор laringiz 1.20 ga 2,5 metrlik balandlikdagi, qalinligi 5 millimetrlikda, do'stlar. Bular eng sifatli zavodda ishlab chiqarilgan 3D забор lar bo'ladi, do'stlar. Краска lari va кантовка larini kafolat beriladi, do'stlar. Ko'rib turganlaringizdek, agar chiroyli chiqqan bo'lsa, sizlardan bir layklar. Qanday ma'lumotlar kerak bo'ladigan bo'lsa, ekrandagi telefon nomerlariga telefon etib bog'lansangizlar, batafsil ma'lumotlarni berib o'tamiz, do'stlar. Videoga layk bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'ysangizlar, sizlardan bag'oyat xursand bo'lamiz. Keyingi videolarda ko'rishguncha omonlikda, do'stlar. Videoni oxirlarini ko'rishlaringizni tavsiya etaman. Yoqqan bo'lsa, bir layk.